Salom do'stlar. Har kungi yangiliklarda biz bu insonlarni mamlakat o'rta hol fuqarosining oyligidan bir necha barobar qimmat, chiroyli kostyumlarda ko'ramiz. Ular eng lyuks va yangi mashinalarda yurishadi. Bo'sh vaqtlarini mashhur kurortlarda o'tkazishadi. Birgina soatining o'zi bitta uyning puli. Ayrimlarda esa bunday soatlardan naq kolleksiya bor. Biz hali ulkan villa, o'nlab kvartira va dunyo bo'ylab sochilgan ko'chmas mulklarni aytmayapmiz. Va yana bolalari, qarindosh va do'stlar hisobidagi yirikkina pul mablag'lari. Tushunganingizdek, gap amaldorlar haqida. Uzoq yillardan beri biz ularni faqat shunday ko'ramiz va bekorga emas. Ammo men sizga butkul boshqacha bo'lishi ham mumkin desam, hayron qolasiz va buni bir namuna misolida hikoya qilaman. Tanishing do'stlar. Bu insonning ismi Mahmud Ahmadinajod. Ko'rinishidan u boshqalardan farq qilmaydigan oddiy cho'pon. Ammo siz bu inson 2005-2013 yillarda Eron prezidenti bo'lganini eshitib juda hayron qolasiz. Men uning prezidentlik davri samaradorligi haqida gapirmoqchi emasman. Faqatgina yaqinda ma'lum bo'lgan va ommaviy axborot vositalarida yaxshigina shov-shuv ko'targan jihatlari haqida hikoya qilmoqchiman. Va mana nima uchun? Ko'pgina vositalar ma'lum qilishicha, salkam 80 million aholiga ega davlat prezidenti Ahmadinajod ishga avtobusda borardi va yo'l haqini hamma kabi to'lardi. Bu payt uning ayoli poytaxtdagi o'quv yurtlaridan birida farrosh bo'lib ishlardi. Uning shaxsiy hayoti haqida ma'lumot kam. Ammo bu hammasi emas. Bu hech kimga o'xshamaydigan siyosatchining hayotidan ma'lum bo'lgan ma'lumotlar quyidagicha. Bir kuni Amerika telekanali Fox News jurnalisti Eron prezidentidan so'radi: "Siz har kuni ertalab oyna qarshisida o'zingizga nima deysiz?" Biroz o'ylab Mahmud javob qildi: "Oddiy xalq xizmatchisidan boshqa hech kim emasligimni aytaman." Uning o'ziga xos qiliqlari ilk bor davlat rahbari kabinetiga kirgandan boshlangan. U xonadagi qimmatbaho Eron gilamlarini Tehron masjidlaridan biriga zudlik bilan olib borib berishlarini buyurib, o'rniga oddiy gilam soldirib, hammani lol qilgandi. Ammo bu hammasi emas. Mahmud prezident bo'lganda uning mol-mulk deklaratsiyasi juda kamtar edi. Ro'yxatdagi mulklar 1977 yilgi eski Peugeot 504 mashinasi va Tehronning qashshoq tumanlaridan biridagi kichkinagina uy. Uy 40 yillar oldin otasidan meros qolgandi. Ammo bundan tashqari prezident Ahmadinajod ma'muriyatdagilarni har kuni portfelida nonushtasi, ayoli tayyorlab bergan bir nechta pishloqli va zaytunli butterbrodni o'zi olib kelishi bilan hayratga solgan. Uning davrida har bir vazir lavozimga o'tirishdan oldin bir hujjatga imzo chekardi. Uning bir punktida vazir mansabdorligi davrida hech qanday boylik orttirmasligi va qarindoshlarining hisoblari qattiq tekshirilishi haqida yozilgandi. 2013 yil iste'foga chiqqach, u hatto kattagina prezidentlik nafaqasidan ham voz kechdi. U nafaqa uchun emas, xalq uchun ishlagani, o'zi va ayoli uchun uncha katta pul zarur emasligini aytdi. Manbalarning aytishicha, bugun sobiq prezident universitetda o'qigan leksiyalari uchun oyiga 300 dollar atrofida pul oladi. U mehmonxonada to'xtasa, doim oddiygina xona so'raydi. Hatto kravati bo'lmasa ham, chunki Mahmud polda, birgina yostiq va ko'rpada yotishni yoqtiradi. Bu insonning hobbisi ham yaxshigina hayratga soluvchi. Bo'sh paytida u cho'ponlik qiladi. Bu ishni u bolaligidan yoqtirardi va prezident bir necha marta ko'cha farroshlariga yordam berayotganda e'tiborga tushgan. Wikipedia ma'lumotlariga ko'ra, Mahmud Ahmadinajod 2010 yili o'z Peugeot'sini kimoshdi savdosiga qo'ygan. Bunday eski mashinani 1000 dollarga sotib olish mumkin edi, ammo noma'lum shaxs narxni 1 million dollargacha ko'targach, savdo qizib ketdi. Bugun ham mamlakatda katta obro' va e'tiboriga qaramay, Mahmudni ko'pincha ishga ketayotganda piyoda yoki avtobus bekatlarida uchratish mumkin. Aholi undan ko'pincha dastxat oladi. Umuman, Mahmud Ahmadinajod shunday odam: sobiq prezident va cho'pon. Do'stlar, siz shunday noodatiy insonlarga qanday qaraysiz? Bu haqda izohlarda albatta yozib qoldiring va like bosing. Qo'rqmang, yeb qo'ymaydi. Salomat bo'ling.